Ay, kosa! Çosanın kayırdalığına ait olmayımız. Lekin çosalar tagidagi nim çosalarını cemiyet ve kanun iştirişi juda yaxshi biladi. Assalomu alaykum. Buxorolik Muqaddas 25'ga kirgan. 1,5 yil turmush qurib ajrashgan 5 yashar qizchasi bor. Muqaddas kollej bitiruvchisi. Pet kollej tugatdim. Siz o'g'li emasligi uchun uzr, maktablarga ishlab bilmayman. Muqaddas uchun nafaqat maktabda, maktabdan tashqarida ham muhim ish yo'q. Kim ish bersa, o'shaning ishini qilib tirikchiligi uchun 3-4 so'm topadi. Telefonda restoranda ishlayman. Nima ish qilasiz restoranda? Pasta yuvaman, uborka qilaman. Restoranlarda har kuni ham to'y bo'lavermaydi, demak, ish har kuni ham yo'q. Ba'zida buxoroliklar uy ishlariga chaqirib qoladi. Masalan, o'tgan chorshanba kuni Gorgazda bir ayolni uylarini uborka qilib remont qilayotgandi. Chorshanba, payshanba shu yerda edim. Uborka nimasiga yordamlashdim. 3-4 aprel kunlari, demak, o'sha xonadonda bo'ldingiz. 3-dan 4-ga o'tar kunni qayerda o'tkazdingiz? O'sha yerda. Qaysi xonadonda ishlasangiz, o'sha xonadonda yotib qolasizmi? Ha. Chunki muqaddas uysiz, ya'ni o'zining uyi yo'q. Lekin boradigan joyi bor. Bilmagan payt shu yerga buvimga kelaman. Buvim der ekan, muqaddas yoshi 67ga chiqqan Rohila opa Muhammadiyevani nazarda tutayapti. Aslida Rohila opa muqaddasning buvisi ham, onasi ham emas. 7 yot begona, rasman begona. Amalda esa chin buvisi, chin onasi. Rohila opaning xonadoniga muqaddas go'dakligida kelgan. Men 3 yoshligimdan sergib kelganman, 3 yoshligimdan. O'shandan beri mana 25ga kirib, tiki muqaddas uchun Rohila opaning uyi vatan. Birov yarim 1-2 kunlik ishga chaqirib qolganida muqaddasning farzandi shu uyda, Rohila buvisining uyida qoladi. Rohila Muhammadiyevaning uyi mehribonlik uyi, Muhammadiyevlarning oilaviy mehribonlik uyi. Muqaddas so'nggi qariyb 20 yil davomida bu uydan uchirma bo'lganlarning biri. Rohila opaning o'zini ham suhbatga tortdik. 94-yili oilangizda mehribonlik uyi ochildi, ha? Ana, viloyat hokimining qarori bilan, lekin juda ham qiyinchilik bilan ular ruxsat berishmadi o'sha vaqt. Baribir ham ana Moskva semeyni dom deyardi, shularni ko'rib bizlar isbotlagandan keyin ular ruxsat berishdi. Shu davomda to'liq ruxsat berguncha 2 yil o'tdi. 94-yilda viloyat hokimining qarori, shahar hokimining qarori bilan keyin ruxsat berishdi. İşten fakat ketasız, ana sizge dedom kerek olsa uyga tarbiyelaysız deyip ki ben 2 yıl oldum pensamdan uyga boladın, tarbiyelay boşladın. Hozirda yoshi 70ga yaqinlashib qolgan Rohila opa Muhammadiyeva bir umr pedagoglik qildi. Uzoq yillar oilaviy mehribonlik uyi ochgunicha ko'zi ojizlar maktabida ishladi. Mana 19 yil bo'pti mehribonlik uyingizga. Aha. Shu kunda ham ishlayaptimi? İşleyipti. Şu günde ne işte bala terbiyeli yapsız üyde? Hazır 5 tane maktabı kulçısı, 2 tane kolej kulçısı kolgan, 7 tane. 3 tane kız bala, 4 tane oğul bala. 94 yıldan beri sizi mehribonlik üyüzde hamması bolup ne işte bala terbiyelendi? 15 tane. Ana şu bolların bilen hamması bolup 15 tane. 15 tane. 7 tane kocam bolsa demek 8 tane uçurma kıpsız da. Ha, uçurma 8'tasını uçurma kıldık. 8'ta polaponni uçurma qilibsiz. Xo'p. Albatta davlat o'zing boqaman deding, ol ana boqib olaver demaydi. Mehribonlik uyi rahbari sifatida Rohila opaning o'zi, endilikda esa uyga rahbarlik qilayotgan qiziga davlat maosh to'laydi. Davlat bolalarning oziq-ovqati, kiyim-kechagi uchun pul ajratadi. Lekin qo'l bilan berganga qush to'ymas degan gap ham bor. Kamini Muhammadiyevlar oilasi o'zi to'ldiradi. Tarbiyalanuvchilar ham o'zlarining baholi qudrat hissasini qo'shadi. Albatta, bo'ladi yetarli, bo'ladi yetarli emas. Men endi o'zim bilasizmi, ola ubollarimiz bor edi, sex ochib zardizlik sexi ishlardik. Qo'shimcha mablag' qilardik-da. Ana keyin yana ko'ylaklar tikishni o'rgatgandim. Pishiriqlar pishirishni, bolalar pishiriqlar pishirishni hatto edib sotib, qo'shimcha mablag' qilib, kamchiliksiz yashadi-da bolalar. Avvalgi bolalarim, hozir bular o'g'li yosh, kamchiliksiz yashadi. Keyin o'zim ko'p harakat qilardim.
Şu orunda devletinin bolaları üyede terbiyelengenlerinin çay damlaşını ham bilmeslikleri doğrusudaki gepler yardım getişti. Her bir balasını değerli güdekliğiden bakıp olganı için ular Rahila apa için oz farzandıya eğlenip gittin. Oğullarının töyünü kıldım. En katta kızım maktabını bitirdi, kolejini bitirdi. Özüm töyünü kıldım. Yani yana kudu taraf talap kıldı, özüm beşik ettim. İkinci kızmayan töy kıldım özümden. Davlat gaman bir on kişiye yordam sürer. Çünkü işler borganım yok. Manga yordam verinler. Man kıynalı yapman de borganım yok. Yana bunlardan şu beşteden yana üçüncü oğlumuzga yam hotun olup verdim özüm. Özüm. Şimdi işler ana, yığıp, mablak, maklı töylerini hem özüm kılamam. Ey rahmat, rahmat sizce. O'zbekistondagi sog'lom avlod uchun xalqaro xayriya jamg'armasi mehribonlik uylari tarbiyalanuvchilari holidan xabar olib turadigan tashkilot. Jamg'armaning Buxoro viloyat bo'limi bilan bog'lanib Muhammadiyevlar xonadoni to'g'risida so'radik. Muhammadiyevlar uyidan xabaringiz bormi faoliyatidan? Nima deya olasiz? Ha, Muhammadiyevlar uyiga biz nima yordam ko'rsatdik. 21 martda men ularga oyoq kiyimi berdim, qishki, yozgi, 5-ta bachalarga. 5 par qishki, 5 par yozgi. Xullas, bu uyda tarbiyalanuvchilar agar o'z ota-onalari bilan birga bo'lish baxtidan taqdir mosuvo qilganini aytmasa, o'zlarining ota-onali tengdoshlaridan kam emas. Bir tomonda asosiy sarf-xarajatni ko'tarayotgan davlat, ikkinchi tomonda ancha-muncha ko'mak ko'rsatib turadigan jamoat tashkilotlari, eng muhimi, o'z umrini, butun onalik mehrini ulashayotgan Rohila opa bor. Lekin bugungi eshitirishni qilishga undagan gap xuddi shu lekindan boshlanadi. Gap shundaki, Rohila opa 19 yildan beri o'z uyidan uchirma qilgani 8 polapon hanuz uysiz. Mehribonlik uylari tarbiyalanuvchilarining davlat tomonidan uy bilan ta'minlanishi kerakligi qonun kuchiga ega hukumat qarori bilan belgilab qo'yilgan. Xususan, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2008 yil 17 oktyabrdagi 230 qaroriga ilova qilingan mehribonlik uyi to'g'risidagi nizomning 23 bandida bunday deyilgan. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari mehribonlik uylarining ehtiyojmand tarbiyalanuvchilarini qonun hujjatlarida belgilangan tartibda uy-joy bilan ta'minlashlari kerak. Shunday me'yor bo'la turib, Rohila opaning tarbiyalanuvchilari, o'g'il-qizlari, jumladan Muqaddas ham 5 yashar farzandi bilan uysiz qolmoqda. Muhammadiyevlar oilaviy mehribonlik uyida bu muammo paydo bo'lganiga 7 yil bo'ldi. Chunki uyning dastlabki bitiruvchilari shuncha yil oldin mustaqil hayotga qadam qo'ygan edi. Men endi qarib 7 yildan beri shu masala bo'yicha o'kinib boraman. Hatto o'kinda ishdan ketmagandilar, bordim necha martalab. Manga hech narsa kerak emas o'zim uchun da. Shu ballar qancha biz hech bo'lmasa bir xonalik o'xshitmay, ko'p kishi turadigan o'xshitmay, bolalarni bo'lishiga nima kerak-da? Qonun bo'yicha mana uydan masalan bular 900 bitirib ketdi. Kollejga o'qidi, kollej uy bilan ta'minlashi kerak. Lekin qilmagandan keyin bolalar yana shu yerga keladi. Nizomda shunday, bolalarni uy bilan ta'minlash kerak bo'rda. Ama artık eğer hokimler almışıp turdu köp, bütün hokimimiz geldiler, 3 yıl işlediler, bittileri 1 yıl işlediler. Hay o kişi bizde köp yoldan beri bütün uyumuzunu, avarili uyumuzunu kaytıp taklar verdiler. Avalgı hokimimiz uyu veremiz, bronta bohçanı boşaltıp veremiz deyip turgan vakti işten kettiler. O kişiden ki Rüstamuf verdiler. Rüstamuf gördüler, bollar katta katta. Birinci yüzyılda bollar numaya kılıç kılıkken, hamalarıyla kilip bollarını tabrikler. Şunda makladılar da, şunda kelganlarga aytdilar ki, bollar hiç katta yıkan, bollarını uy bilan tahminler, uzun tüyünü kılaman anı şu törte bollarını deyip, üç yıllar geldiler, üç yıllar şu kadar böyle. Bu kişi işten ketken ben ki, haytlarga şunç böldüler, bu kişi bir yıl güne işler, bu yılga tüyünü kılamız deyip, ana o kişiye gittiler, bu hokimlarga borganım yok, ben bile bildim ki, endi bölmeydi borganım bilan foydası yok deyip bormadım da ki. Uy so'rab hatto Toshkentgacha borganini Muqaddas ham aytib berdi. Buvim bilan bir kuni 2 yildan beri boraman. Hokim qabuliga ham faqat buvim bilan o'zim borganman, akamlar bilan borganman. Hech qanday javob yo'qmi? Boraman. Yo'q, qilib berishamiz deydi, qilib berishamiz deydi, lekin umuman nima yo'q. Toshkentgacha biz nima qilganmiz, lekin
Birovun daragini qilgani yo'q, necha yildan beri. Biz Buxoro viloyati hamda Buxoro shahri hokimliklarining iqtisodiy ijtimoiy rivojlantirish bo'limlari bilan bog'landik. Biroq mazkur bo'limlar xodimlari savollarimizni toqat bilan eshitdilar-u, jo'yali javob bermadilar. Hokimliklarning boshqa bo'limlariga murojaat qilishni tavsiya qilish bilan cheklanishdi. Buxoro viloyat xalq ta'limi boshqarmasining mehribonlik uylari bilan shug'ullanadigan bo'limi bilan bog'lanishga muvaffaq bo'ldik. Lekin telefon jo'shagini ko'targan xodim aynan mehribonlik uylari bilan shug'ullanadigan hamkasbi Odil Yunusovich Maqsudovning xizmat safari bilan Toshkentda yurganini bildirish bilan cheklandi. Mavzuni o'rganar ekanmiz Buxorodagi yana bir mehribonlik uyi, Buxoro shahar 32-chi mehribonlik uyi bilan bog'landik-ku, hokimiyatlarga, boshqa mutasaddi idoralarga murojaat qilishni davom ettirishning zarurati qolmadi. Chunki savollarimizga javob bergan direktor o'rinbosari Mehrinoz Nazarovaning ovozidagi qat'iylik uning aytganlariga negadir ishonch paydo qildi. Sizlarda qancha bola tarbiyalanadi? Hozirgi kunda 94 nafar tarbiyalanuvchi, 59 nafar o'g'il bola, 35 nafari qiz bola. Men yetim, yarim yetim, kam ta'minlangan, ota-onasi nogiron, ota-onasi qamoqda bo'lgan oila farzandlari tarbiyalanadi, 4 mahal ovqatlanadi. 92 nafari maktabda, 2 nafari uyda ta'lim olishadi. Hamma sharoitlar yetarli. Ha, yaxshi ekan. Yaxshi ekan. 9-sinf sinfgacha sizlarda bo'ladi. 1-sinf sinfdan 9-sinf sinfgacha o'qiydi. Undan keyinchi? Undan keyin akademik litsey, kasb-hunar kollejlariga o'qishga joylashtiramiz. U yerda yotoqxona bilan ta'minlanadi, stipendiya oladi. Keyin kollejni hisobiga o'tadi. A kollejda yotoqxona bilan. Ha, xo'p, kollejni ham bitirdi deylik. Undan keyin nima bo'ladi? Undan keyin kollej rahbariyati ish bilan ta'minlaydi. Uy joyiga ega bo'lmaganlarni biz 1-chi kursda o'qiyotgan paytda hokimiyatga uy joyga muhtoj deb ro'yxatini beramiz. Ana o'sha paytda 3 yil davomida ularga to'g'ri bitirguncha uy joy bilan ta'minlashga harakat qiladi. Uy joy beradi, ish bilan ta'minlaydi, nazoratga olinadi. Masalan, 1 yildan beri nechta sizlarni bitiruvchilar davlat hisobidan uy joy bilan ta'minlandi? 18-tacha. Uy olishdimi? Ha, olishdi, bir xonali uy berishdi davlat. Hozir 28-tasi ro'yxatda turibdi. Yo, ana Rohila opani bitiruvchilari uysiz qoptida. Ha, u bizda ham bor, aytayapman-ku. Endi kuchaytirilgan uy joy bilan ta'minlash. Paytgacha be'tibor qaraganlar endi kuchli nazoratga olingan. Prokuratura, SMB, hokimiyatni o'zi nimada olgan? Nazoratda. Hammasi nazoratida. Hattoki respublika prokuraturasi, respublikaning bu xalq ta'lim vazirligi bor-ku, o'shalargacha bir xil ma'lumot. Hammalari biladilar. Demak, umid qilsa bo'ladi-a? Bo'ladi, ha. Hamma dokumentlar berilgan, ariza topshirilgan. Umid qilsa bo'ladi. Shu yilni o'ziga 6 nafarga berdilar. Yomon emas, 1 yilda 6 ta bolani uy joy bilan ta'minlasalar. U ko'p qavatli uylardan bir xonali kvartira? Ha, shunaqa. Yoki hali tashlandi, birov yashash qiyin bo'lgan hali. Yo'q, unaqa emas, bizda unaqa emas. Ana shu umumiy odamlar yashaydigan domlar bor-ku. O'shandan bir xonali uy ajratib berishdi. Buxoro shahar 32-chi mehribonlik uyi direktori o'rinbosari Mehrinoz Nazarova edi. Demak, 32-chi mehribonlik uyi bitiruvchilaridan 28 kishi uy olishga navbatda turibdi. Xo'sh, Muhammadiyevlar oilaviy mehribonlik uyi bitiruvchilari ham rasmiy navbat ro'yxatiga kiritilganmi? Rohila opa Muhammadiyeva bilan yana bog'landik. Endi bordirdi, men shuncha yildan beri arizalar bilan boraman. Bordirdi. Ular menga javob berishadi. Masalan, uy yo'q, uy bilan ta'min qila olmaymiz, u yerni bera olmaymiz, bu yerni bera olmaymiz deb javob berishadi. Hatto Toshkentga borib keldim ham shunday nima qilishdi. Har holda siz aniqlab qo'yishingiz kerak ekanda, o'sha rasmiy navbatda bormi, yo'qmi deb. Unisiga e'tibor bermayapman-da. Har hafta priyomlarga borardim. Endi bormi, yo'qmi, unisiga e'tibor bermayapman. Har holda Muhammadiyevlar oilaviy mehribonlik uyi bitiruvchilari uy uchun rasmiy navbatda qayd etilgan bo'lsalar kerak deb umid qildik. Demak, shu kunda Buxoro shahridagi 2 ta mehribonlik uyining 36 nafar, 32-chi mehribonlik uyidan 28, Muhammadiyevlar oilaviy mehribonlik uyidan 8 kishi
uyga muhtoj. Mehrinoz Nazarova boyaroq shu yilning o'zida 6 nafar bitiruvchiga uy berdilar dedi. Agar shu raqamdan kelib chiqadigan bo'lsak, ya'ni 1 yilda 6 kishiga uy berilishidan 36 kishini uy bilan ta'minlash uchun yana 6 yil kerak bo'ladi. Lekin muallima bu masala barcha idoralarning diqqat markazida degan gapni ham aytdiki, bu gap umid paydo qildi. Bu umid albatta bizga ham ortiqchalik qilmaydi. Lekin u birinchi navbatda eshittirishimiz qahramonlari, Muqaddas, uning uysiz oiladoshlari va buvisi Rohila buvi Muhammadiyevaga kerak. Ularning umidlari yaqin 1-2 yil ichida ro'yobga chiqib qolsa ajab emas. Har holda Mehrinoz Nazarova ishonayapti-ku. Ha, aytgancha, yana bir gap. Rohila opaning qizi Muhammadiyevlarning oilaviy mehribonlik uyiga shu kunda rahbarlik qilayotgan Rano opa bilan gaplasha olmadik. Rohila opaning aytishicha, u shu kunda Toshkentda tarbiyalanuvchilaridan birini doktorlarga ko'rsatish uchun ketgan. Jamiyat va qonun eshitirishini tingladingiz, uni Sarvar Usmon tayyorladi.